singlimiz ayoldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, jannatda bir daraxt bor, tanasi jannatda, tomiri dunyoda. Kim agar uni tomiriga chirmashaydigan bo'lsa, jannati bo'lmasdan qolmaydi. Sahobalar aytdilar, otamiz, onamiz fido bo'lsin sizga ya Rasululloh. Tanasi jannatda-yu, tomiri dunyoda bo'lgan u daraxtning nomi nima dedilar? Silai rahim dedilar. Ya'ni opa singil, aka ukalardan hol ahvol so'rashlik dedilar. Keltiriladiki, kimiki opasi yoki singlisini ziyorat qilishlik maqsadida hovlisidan chiqsa, yerga oyog'ini qattiq bosmasin, to opasi yo singlisinikiga borib uyga qaytib kelguncha. Nimaga deyilsa, chunki u niyatiga qarab farishtalar uni oyog'ini ostiga qanotlarini solib turadilar. Agar oyog'ini yerga qattiq bossa, farishtalarning qanotiga ozor berib qo'ymasin. Ziyorat qilguvchi yerni bosmasdan farishtani qanotini bosib borib ziyorat qilib kelar ekanda. Agar bir aka yoki bir uka bir ko'chadan o'tsa-yu, o'sha ko'chada opa yoki singil yashasa, shu hovlida meni opam yoki singlim yashaydi deb o'ng qo'li bilan ishora qilsa, o'ng qo'liga do'zax harom, chap qo'li bilan ishora qilsa, chap tarafiga, butun tanasi bilan ishora qilsa, butun tanasiga do'zax harom deyilgan. Agar bir aka yoki uka, opa yoki singilni ziyorat qilishlik uchun uydan chiqadigan bo'lsa, har bir bosgan qadamiga jannatdan bir bino qurilar ekan. Va har bir bosgan qadamiga 20 ta savob yozilib, 20 ta gunohini kechirilar ekan. Qachongacha desa, borib uyiga qaytib kelganigacha. Lekin shu narsa qiyomatga yaqin odamlarning orasidan yo'qalar ekan. Ko'rishmaydi, bas ko'rishadi, marosimlarda, to'y-to'ychiqlarda ko'rishadigan bo'lib qolar ekan. Qas qilib opamidi, singlimi deb ziyorat qiluvchilar kamayib qolar ekanda. Bu qiyomatning yaqin qolganligini alomati ekan. Insonni taqdiri